Assalomu alaykum do'stlar. 2025-yil 19 dekabr, Chayuko Xitoy do'koni, Vorovskiy go'sht bozori orqa tarafida mana Xitoy magazin. Sapoqlar mana 229 ming mana. Shu mexlik mana. Padosh yumshoq padosh. Hop. Hop. Yo'q kimlar. Bizni 90 190 ming xullas. To'plar. 145 ming mana bu to'plar mana. 99. 195 mingdan. 235 ming. Hop, 149 mingdan mana. Hop. Germanchi sapoqlar. Hop, mana bir assalomu alaykum. Hormanglar uka. 179 mingdan. Hop. Temir ha uka, mana shu temirmiki? Qattiq bilinadi-yu. 179 ming mana. Qurilishga kiyadi oyoq kiyimlar. Shu mexli mana 179 ming. Tagi qattig'i, tagi yumshog'i ham bor. Mana yumshoq. Xitoy oyoq kiyimlari. 79 ming. 179 ming. Shu temir bo'lishi kerak buni. Yo'q, hammasi temir emas ekanmi? Temirligi ham bo'lsa kerak. Yo, ichidan qo'l tiqib ko'rish kerak, ichidan. Mana ular nechi pul ekan? Ichidanmi? Mana u nechi pul degan? 199. Ha, mana shu yaxshi ekan, mol teri ekanda. Ha, yo'q, mana temir emas ekan, to'g'ri. Mana ular temir bo'lishi kerak, mana ular uka. Ichidan ham qo'lni tiqsa bilinadi.